Umar Hayyom haqida nimani bilasiz? Umar Hayyomni bizlarga mayparast, alkash deb tushuntirilgan. Kommunistlar alkash bu, aroqxo'r degan, vinoxo'r. Umar Hayyom 10 yoshida qori bo'lgan. Otalari boy bo'lganlar. Bir safarga ketayotgan paytlarida qaroqchilar otalarini karvonlarini tuniydi. Hamma tuyalardagi, qoplardagi, sandiqlardagi narsalarni talon-taroj qilib titkilayotgan paytda qaroqchilardan biri bir xurjunga shundoq qo'l solsa, kitob chiqdi. E bu kitob ekan deb shundoq otib yuborganda Umar Hayyom 10 yashar bola вратарь o'zini to'pga otib ilib olgandek, boyagi o'zini otib Qur'oni Karimni ilib olganda boyagi qaroqchilarni rahbari ko'rdi deb, bu yoqqa kelsan bola dedi. Nima san bu qanaqa kitob dedi. O'zingni otib dedi, joningni Jabborga berib, muncha bu kitobga o'zingni tashlab otmasan. Bu dedi Allohning kalomi bo'lgan Qur'oni Karim dedi. E, sen hali Qur'on o'qishni bilasanmi dedi. Nafaqat o'qishi, buni yoddan bilaman dedi. Qani ochib o'qishi deb imtihon qildi. 3-4 varag'idan ochib o'qidi, ko'rsatgan joydan o'qidi. Qaroqchilarning boshlig'i Umar Hayyomni otalariga aytdiki, "Men seni karvoningni mana shu yerdan qachondan beri o'tishini kutib yurardim. Seni xonavayron qilib kapangado qilaman degan niyatim bor edi. Endi niyatimga yetuvdim, lekin Xudoy senga bir qori farzand bergan ekan." Mana shu qori farzandingni hurmati, men seni karvoningga tegmayman. Agar rozi bo'lsang, 2 qop bug'doy ber, ochdan o'lmaylik. Rozi bo'lsang ber. Bo'lmasa bu ham kerak emas. Lekin bu bolangni ehtiyot qilgin dedi. Senga Xudo farzanddan bergan ekan. Ulamolar aytadiki, qori farzand otasini dunyo qaroqchilaridan salomat qutqarganidek, oxirat azoblaridan ham qutqaradi deganlar. Chunki janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qori farzandni ota-onasini boshiga qiyomatda tojdan, nurdan bo'lgan toj kiydiriladi. U tojdan chiqayotgan nur bu dunyoni quyoshini nuridan ziyodadir deganlar. Shu quyoshga hozir ko'zimiz bilan tikilib tura olmaymiz, ko'zimizni quvvati yetmaydi. Endi o'sha qorini otasini boshiga kiydirilgan, onasini boshiga kiydirilgan tojni nuri quyoshni nuridan ziyoda bo'lsa, unga.